kettiniz. Acırıp boğazını sık ulan kolikizmi şuna geldiniz yok. Men oldumda. Acırıp boğazını ular başa men her günü bana şuna üstüne yazdık. Bana bu, bana bir de bana bu, bana bir de bana bu diye götürüyorumda. O şahane bülüm oluştu. Acırıp boğazını bize kolumda bir gelip geldi ulan. Kaç acırıp boğaz? Mana siz ayrı okul olsasın. Ayrı okul olsasın. Ben kırgın, ben ayrı okul olsasın. Görüşken yok. Kapatalım, ben ayrı okul olsasın. Siz tayyorladım dediniz mi? Yok, yok. Firdov davrında? Yok, değil mi? Yok, değil mi? Hakem, hayır, ben boş kısa oldum. Okul olsası. Kurmadın size, ben boş kısa oldum. Tazip boyut kazırmadın diye baktı. Tazip boyunca kapatsaydık, tazip boyunca. Mana sinimdi. Olib ketib qolganini. Siz o'zingiz o'ylayapsizda, mana singlim bu yoki telefonda o'zi shuna olib borib bergan ekan. O'sha telefonni tazyiq ostida olib ketganini siz menga o'zingiz kelib aytdingiz-ku. Aytdim deb eshitganimda. Qayer, mana hozir nima uchun siz tazyiq o'tkazilmadi deb aytasiz? Kimga? Sizga nisbatanmi? Yo'q, singlimda. Men sizga singlimda olib ketgandan keyin menga tazyiq bo'lmaydimi? Yaxshi eshitdim gap. Men singlingizni himoyachi emasman. Men sizni himoyachi. Siz meni meni otam sizni menga Kanak kırmayacağım yazsın siz. Beni cigarımda okey de yaptı süt kırmayacağım bilseler. Cigarımda okey de yaptı. Öldü sen çabalarsın. Bana telefonun içine gelen salar bu üçünü süt çok okey de yaptı bana sana. Tamam bir çok güzel. Arkadaşlar kim yapmış yaptı? Şahane bir nobat kabul etmiş. Kumatlı sütya. Kumatlı sütya. Beni kaplarımda hamasın bir nobat kabul Meni gap meni hamma menga mahbusga chiqarib meni bordim pulga urib ketyapti hammasi. Nimaga tazyiq o'tkazilmadi deb aytyapti. Yaxshi sarbor yotadi. Savolim ko'p. Savolim ko'p. Mana ka mana bu tazyiqni gapirdilar. Nima uchun siz tergov davomida Davlatov Ziyodulloh bilan Umid Panjiyevga ko'zimni oldida printerdan chiqarib yozib ularga yozma ko'rsatmasini berayotgan vaqtiga nima sen gapirmayapsan dedim sizga. Nimaga gapirmading meni himoyachim? Mana gapirishib kerakmi? Ha ular nima deydi? Yo'q, hali ularga berdi-ku, o'rgan dedi, o'rganib kelasan dedi. Otabek, menga qarang. Men hozir nima savol berayotganimni men tushunmayapman. O'zingizni bosib olib. Nimaga siz advokat bo'lsangiz, meni hurmat, meni meni qo'ya qiladigan bo'lsangiz, nima uchun? Tartib beray qiling, rasmiyatga o'xshatmaysiz. Hurmatli sudya, hurmatli sudya, xalq Meni qarindoshlarim, meni shu meni hayotim uchun kelgan. Yaxshi, siz ham tartib ko'rasiz. Tartibga hamma himoya qilyapti, hurmatli sudya. Siz bitta gapirganiga hammaga tazyiq o'tkazib, buni bosib o'tkazmang, iltimos. Bular qo'rqib jon, bular jon kuydiryapti. Raisning qonunchini farmoyishiga bo'ysunishga hamma majbur. Mayli, majbur, lekin bular gapirayotgan gapini eshitsangiz, bular yomon gapni gapirayotgani yo'q. Sud masa o'tkazishga xalaq qilyapti. Xalaq qilyapti yo'q. Mana bu odamni, qanaqaligini butun nomaga gapiryapti. Bu kishi meni oldimda turib, arizamni chiqarib berdi. Savollar bo'lsa marhamat, savolim aytayapman. Mana shu, men bu narsani ularni o'zlariga ham aytdim. Advokatim oldimda meni himoya qiladigan advokat nima uchun o'sha yozma ko'rsatmalarni ularga chiqarib berayotganda to'xtatmadi tergovchini? Nima uchun to'xtatmadi? Oxirgi savolda demadilar ki, bu savolga javob ber. Yo'q, menga oxirgi savol emas, mana shu savolga javob bering. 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 Shu savolingiz oxirgi savol bo'lgani uchun shuni aytyapman. Mana shu savolingizga men hozir javob beray. Boya aytganimdek, o'sha men uchun men fikrimcha mantiqsiz tergov harakatlari o'tkazib boshlandi, chunki Otabek Sattoriy ko'rsatma berishdan bosh tortgan paytda o'sha epizodlar bo'yicha. Yuzasiz harakatlar bo'ldi. Tergovchiga men e'tirozimni bildirdim. U ko'rsatma menga bermagan bo'lsa, agar qarama qarshilik aniqlanmagan bo'lsa, qanday yuzasiz harakati bo'lmadi. Deganimda o'sha shaxslarni yuzasiz bo'lmoqchi bo'lgan shaxslar o'shalar o'zi talab qilyapti degan fikr bu. Yaxshi bo'lmasam deb unaqa. Shu yerda nima yuzasiz harakat bo'lgan bo'lsa, jinoyat ishida ko'rishingiz mumkin. Otabek Sattoriy bironta savolga javob bergan yo'q. Ba'zi joylarga bu savolga berdi. Tergovchi haligi hujjatni olib chiqib ketgani xonasidan kirib ketganiga men unga nima e'tiroz bildirishim mumkin? Bu bizni faqat taxminimiz bo'lishi mumkin. Ha, olib boryapti, uni o'rgatyapti boshqa. Lekin Ziyodulloh Davlatovni yuzlashuvga o'tkazilganda Ziyodulloh Davlatov men dedim hujjatimni ishlaganim deya Sherobodda ishlaganim deya Otabek Sattoriy menga masalan tamagirlik boshqa narsalar bo'lgan yo'q. Shu yerda tergovchi boshqacha so'z bilan yozyapti. Ziddiyat bo'lmagan. E'tiroz bildirgan joylarim bo'lgan o'sha joyda. Yo'q. Siz nima dedingiz hozir? Tamagirlik bo'lgan yo'q. Harakatlar.
Uşanı gördük. Şu tergovçular şu tartışmaların joyunu var. Lekin tergovçi palasida nima hujjat qayerga tushib ketganini men o'zim nima aytasiz bunda shu mumkin? Yaxshi, birinchi bu savolga mana shu javob. Ikkinchisi nima edi? Singlisi masalasi. Singlisi masalasi bu hali bular 8-chi fevralda mutabiqda edi. O'sha paytda uyda telefon qildi. Mening birinchi oilasi telefon qildi. Shakat aka, shunday shunday o'sha bitta telefondan chiqishadi u. Farangizni olib ketishdi. Sizlar qayerdan bularni olib ketdingiz? U bir telefonni ko'tarib ketdi, kimdir aytgan ekan, telefon qilib, kelinglar, telefonni olib chiqib bergin, men Otabekni oldidan chiqdim degan fikr qilgan. Emish. Shunday qilib, u hovliga o'sha telefonni oilasidan olib, olib chiqib bergan, ularni gapi bo'yicha. Olib chiqib berganda keyin uni olib ketgan, uni qayerdan bildilaring olib ketgan desam, keyin bir bolam o'sha uvidan telefon qildi. Men shu yerdaman. Men o'sha bemalol gapiryapman, chunki ijtimoiy tarmoqdan keyin ertasi kuni ko'rdim, syomka kunda qizini tushirib olgan ekan, o'sha bir bolaga chiqargan. O'sha uvidan o'tirgan gaplashayotgan joy. Keyin siz borolmaysizmi dedi otasi uvidaga. Men boraman dedi, lekin meni ishim qo'ymaydi dedi. Men farangizni advokat emasman. O'sha gapni aytdim, haqiqatdan men borsam meni to'xtatadi. Kechirasiz dedi, orderni olib kering, keyin nima qilamiz? Kechqurun soat 9-10 atrofida bo'layotgan masala. Men bir tadbirda o'tiribman. Mayli dedim, shoshmay turing. Hozir birga bo'ladi dedim-da, shu yerda tadbirdan chiqib, Otabek to'ldiga bordim, kechqurun IBS'ga. Otabek, mana shunday holat o'zim menga chidamsiz qoladi o'tiribdi dedi. Qalb tutaylik. Chiqib turib yana otasi bilan telefonlashganda aytdim, soat 9:00 10gacha kutinglar, 10gacha qanday so'roq qilish mumkin, boshqa qilish mumkin. 10dan 5 deb boraylik boradigan joy. 10:05 da chiqingda palonchi joyga boring deb shikoyat qiling. Aytdim telefonda. Men endi berib mana shu holatda advokat sifatida qilatgan yordami shu bo'ladi. Men uvidaga borib hozir janjal ko'taradi nima yo'q. Ertasi kuni keldi otasi. Nima bo'ldi o'zi? Dedi o'zi olib beribdi. Nima bo'lsa shu kimdir telefon qildi men Otabekni oldidan vaqt telefonni tez olib chiqib degani uchun olib chiqib ketgan. Men har kuni Otabekni oldiga kirib chiqadigan odam men. Hali mengacha ma'qul bo'lib turibdi. Endi yaqinda shu hozir satoriylarga yaqin bo'lgan kishi menga telefon qilib o'sha holatni salgina yoritib berdi, gapirib o'tirmayman. Men shuning uchun ham hozir aytyapman. O'z qo'limdan olib borib bergani mana shu. U degani boshqa orqali olib borib bermagan degan ma'noda. Sizga savolim bo'ladi. Savol shundan iborat, muddatdan eshitdik. Tergovda dastlabki surishtiruv hamda tergov harakatlarida siz ishtirok etgansiz. Otabek Sattorovni qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilgansiz, to'g'rimi? Order taqdim qilgansiz, o'zi arza bilan murojaat qilgan, o'zi roziligi asosida o'tkazgansiz. Shunday. Protsessual, ya'ni jinoyat protsessual kodeksi talablari buzilgan holatlari bo'lmagan. Yo'q. Bunday holatlar bo'lmagan. Otabek Sattorov mana ijtimoiy tarmoqlarda deyilyapti, ochlik e'lon qilganligi, arzalardan ish hujjatlari bilan tanishishda bundan keyingi bo'layotgan holatlarga ham, bunga ham aybimga qo'rqmasman, ko'rsatuv bermayman degan, ya'ni yo'nalish, taktikani tanlashda maqsad nima bo'lgan? O'sha o'zida aytganday, shu holat orqali aybsizlikni sifat olmoqchi bo'lganmi? Aybsizligi, garchi aybsiz bo'lsa, siz himoya sifatida boshqa dalillar bilan ham isbotlash mumkin edi-ku. Aybsizligini isbotlash masalasida boshqa dalillar keltirish holatlari bo'lmaganmi? Faqat ochlik e'lon qilish, ko'rsatuv bermaslik, o'sha o'zingiz aytganingizdek isterikaga berilib, hisayjonga berilish emas, boshqa dalillar bilan, guvohlar bilan, video yozuvlar bilan, maqbul dalillar bilan isbotlash yo'llarini siz tushuntirmaganmisiz? Men unga o'sha narsada u holat shunday bo'ldi. Isterikaga berilib, men bo'lmadim, menga nisbatan nima qilmoqchisiz o'zi degan gap bo'ldi. Tergovchiga shu baqir bergan joy. Endi qo'shimcha ravishda, arzlar keldi. Shu yerda o'zida men deydi siyosiy boshqada so'rayman deb shu nashr hududining nomiga arz yozdi deyapti.
o'zi ixtiyoriy chunki shu yerda ham o'tirib turibdi, xolislar bor, boshqa yosh beryapti. Ham boshlik e'lon qilaman, ham siyosiy boshpana so'rayman deb yozib beryapti. Mana bunday holatda men unga tushuntirganim bilan men boyagi gapni aytdim. Otabek Satoriyni salgina o'sha tergovda o'zini olib borishini, qanday olib borishini. Chunki unga tikka-tikka gapirayotgan paytda o'zini sal yo'qotib qo'yadigan joyim bor. Tushunyapsiz-a? Ana shuning uchun ko'rsatma bermaysan dedim-man. Mayli. Qani 46-chi moddasida tushuntirib o'sha moddani nimasini shartlarini tushuntirib berganman. Nima bo'lsa hozir senga nisbatan shuni isbotlab berish harakatini qilsin. Ko'rib chiqamiz. Qani nimasi bor? Hozir o'zi og'zingdan olib ilindir. Qayerdagi yo'q joydan hozir bir narsa o'lib ketmasin deb men shuni ham aytyapman. O'sha 4 ton devordan chegaralangani meni tushunib, o'sha taktika nima degan. Qo'shimcha guvohlar nima uni asta-sekin nima aytib qo'yayotganini, biz nima uchun o'sha mantiqsiz deb topgan men e'tirozim shunga aytdim. Yuzlashtirish bayonnomalari, xarakterli bo'lgan harakat o'tkazilgan. Yuzlashtirishda biz nimaga bordik? Mayli, o'tkazaylik. Qani nima aytib qo'yilgan? Men boshida ham ijtimoiy tarmoqlarga ham aytdim. Men ko'rmayapman dedim. Tergov organi ko'rsatmayapti. Tog'limachilik, mana shu yerda tog'limachilik qilding sen degan joyni ko'rmayapman men. Hozir ham ko'rmayapman o'sha narsani. Mayli, uni sudga havola qilamiz. Yerda advokatlar bor.